Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Davom etamiz. Men e'lon qo'ygan edim. Unli va undosh tovushlar bor tilimizda. Biz o'sha til o'zbek tilini mi, qaysi tilni o'rganishimizda baribir bu alfabetdan boshlaymiz, tovushlardan boshlaymiz hammamiz. Unli va undosh tovushlarga ajratganmiz. O, a, i, e va hokazo bu unli tovushlar, p, r, s, t va hokazo. Ularni yana bo'lamiz. Jarayli va jaraysizga ki uni artikulyatsiya bo'lishi bilan lablab, tish, lab, yana boshqa har xil nimalarga bo'lamiz. Men savolimni shunday qo'ygandim. Demak, unli va undosh tovushlarni hosil bo'lishiga ko'ra, uni paydo bo'lishiga ko'ra nimasi bilan bir-biriga farq qiladi. Men aynan yangi nazariyadagi nimalar bo'yicha sizlardan so'radim, chunki shu paytgacha o'rganilgan tilshunoslikda o'rganilgan kitoblarda ham umuman bu haqda ma'lumot yo'q bo'lishi ham mumkin emas, chunki bu yangi nazariya. Hozirgina bir yigit bor, bular Jahongir uning ismi. Jahongir Salimov, sizga rahmat, javob bermoqchi bo'lsiz. Unli tovushlar harakatini yoki prosesi davomiyligini bildiradi debsiz. Men so'ragan narsa paydo bo'lishi o'sha artikulyatsiya va paydo bo'lishga bog'liq ravishda nima bilan farq qiladi degan savol bergan. Endi u savolga o'zim javob beraman. Gap shundaki, men videolar chiqishlarimda aytib kelyapman, qanday tovushlarni hosil bo'lganligi. Uzoqqa baqirish jarayonida a bilan o chiqqan. Demak, u qayerdan chiqadi? Odamdan chiqadi. A ham, o ham unli odamdan chiqadi. Yoki bo'lmasam suv so'raganda odamda labi beixtiyor u shaklida shoshilganda og'zini qo'l bilan gaplashganda ham odamlarning e'tiborini qaratish uchun oldin ovoz chiqaradi. O deydimi, bir narsa ovoz chiqaradi. O'sha ovozga qaraganda keyin qo'li bilan gaplashadi-da masalan. Lekin u juda ham chanqagan, qo'lini suv holatida qilib turibdi. Suv so'rayapti-da u. Birinchi biz tana holatda, hali barmoq o'tmasa turib, tana holatda gaplashganimizda juda ham kam bo'lgan bizda. Nimalar, ma'noli harakatlar. Shunda suv bu juda ham muhim bo'lganligi uchun bu avvaldan bo'lgan. Mana qo'lni shakli. Masalan, tepadan qarasiz, o, yonidan qarasiz, u, lekin tovush hali yo'q. Qachon tovush paydo bo'lgan? Odamlar shu holatda chanqaganda o deb turib buni ko'rsatishdi o'rniga u deb o'rgan. U bola bo'lishi mumkin, shoshqaloq odam bo'lishi mumkin. I degan. U uji boshqachada o'lgan nisbatan. Uji o'zini tovushiga ega bo'ldi suv so'rash. Endi huquqi, daji qo'lini ko'rsatmasa ham u desa suv beraveradi. Tushundingizmi gap qayerda? A endi uni qog'ozga ko'rsatish uchun qo'lni shaklini qilish kerak. Qo'lni shakli ikki xil bo'ladi. Yo og'izga o'xshagan o bo'ladi. Qo'lingizda suv oladigan kaftingiz tepadan qarasizda, o'shaning uchun o'g'la suv cho'kib pastga ketishini ham u bilan dengizda ham u juda ham ko'p o bilan on ishlatilishi oy suv to'planadi dedim-ku. Uni ikki o'lchamga aylantirsangiz, ulardan aqli juda ham chiroyli ishlagan. Hozirgi ancha-muncha olimlardan juda ham kuchli ular. Bu programmalashtirishni men boshqatdan programmalashtirdim, как будто. Keyin men xayol qildim, bu narsani juda ham kuchli programmist tayyorlagan deb. Uni ikki o'lchamli devorga o'tkizsangiz, yonidan qaraysiz-ku, qolganlar yonidan ko'radi, o'zi tepadan qaraydi. Yonidan qarasa u bo'ladi, tushundingizmi? Juda ham qiziqda bu. Bu holat o ham u suv so'rayotgan odam uchun bu tepasida o og'zi shakli uzoqqa baqirgancha. O'shaning uchun o min degani ikkala qo'lni o holatiga keltirib turib, odam o'zi uchun qilyapti. M ikkala qo'l in unda o min. A bilan o'ni almashish mumkinligini aytgan. O'shaning uchun amin ham to'g'ri, o min ham to'g'ri, odam ham to'g'ri, adam ham to'g'ri. Alloh ham, Alloh ham, hammasi hech qanaqa xatolik yo'q bu yerda. Demak, rost shunday bo'ladigan bo'lsa, bu odam tomonidan chiqilgan bu unli tovush u ham. O, a o'z-o'zidan tushunarli uzoqqa baqirganda, chaqirganda o yoki a chiqadi, tamom. Bu ham unli tovushlar. Ovqat yeyish jarayonida men kecha tushuntirdim. Degan tovushda yega yaqin tovush. Bu e yoki ye o'sha o'zining agressivligini ko'rsatish uchun. Ya'ni nima qilib? Men yaqin kelma ovqatimga degan deydi. Tushunyapsizmi?
Ali suyla otetken diyorum. Şimdi mi? Bu agresyonu kursatçım. Ali gibi. Meyum kuvarama men spisime kırgen. Bu psikoloji, bu emosiya. Demek bu yam eyem adam çıkarken tavuş. Şimdi mi? E, o, u. Hamasi. Hamma unli tavuşlar adam tamamından çıkarılgan tavuşlar. Tamam mı salam? Rrrr hayvanı. Ya ki bu misal. Ya ki t. Nima singanda, çöp singanda t. O'shaning uchun t qattiqlik, daraxt qattiq-ku. O'shanda tvyordiy, taf, tayt ingliz tilida tosh qattiq hammasi. T deb singanligi uchun. Demak, bu odamdan chiqmagan undosh. Ilondan chiqqan undosh. Yana nima? Z nima? Hasharot uchganda zigzag uchadi. Zigzag. Z z uni. Çizgen izledi, hava da kalk bitti. Zizek. Ziz hayvandan çıkardı. Başka tavuşlar ham. Hamas şunaka. Ke, boltan otken izledi, kik kötü sançilerdi. Boldu tamam. Hamması, ayağı sakırken izledi, bup bitti yapılar. Şekli, bir şekli de. Basış, başlaş, bulmak. Ayağı sakırken, bup. Bir şekli de, şu, ikili yetiyiz, bir aradan bitti sakırken. Yetiyem şartına, ikili ayağısına. Bitti şey sakra yani bolalarınızda aradan sakra şu inerdi. Pıp pıtıp şu yada Ali havanı mı bir yerdeki ne makıp durken oradan ne mi? Pıp pıtıp ne makıp çıkardı. Bıt oğuş çıkardı. Şu inerli mi? Bıt oğuş çıkardı. İyi ne mani şekli, ayağlı şekli, iki de ayağlı bir geldi şekli. Bir bulaydı. Tavuş yan mevcut. İni manası yan bu. Bulmak, boşlamak ve o kızı bit. Çindiyiz mi? Payda bo'ladi-ku o'shanda ayolingiz birinchi payda bo'lish. Juda ham qiziq bu. Endi men o'sha kecha keltirib chiqqanda Alilah i'ni aytdim. Al har doim ham Al Xorazmiy misol keltirdim. Al otasini nomi qayerdan bo'lgan, Allani misol keltirdim, Arani misol keltirdim yoki bo'lsam va hokazo. Bu savollar beringlar, men javob beraman. Prosta men qayta qayta aytsam ba'zi bilgan odamlar yo eshitgan odamlar videolarda ko'rgan odamlar buni yana qaytib aytyapti deb o'ylashim mumkin. O'sha joyda masalan kecha din degan so'z etimologiyasini aytaman deb esimdan chiqib qoldi. Balkim oldin aytganman. Din degani d qorinni homilador ayolni yoki qorni to'q odamni qorniga ursa din deb dga yaqin tovushga boshqa gap emas. Siz o'sha o'shning ovozi o'shunga o'xshagan ovozni hosil qilmoqchi bo'lsangiz eng yaqini d bo'ladi. D. Ana shu di degan tovush bor. Odamni qornini yaqinlashtirib zoom qilsangiz u katta di, uzoqdan olsangiz kichkina di bo'ladi. Shakli ham bor. Endi ma'no nima degan bor? To'q degani, to'liq degani, puchmas degani, ichi zich degani. Ingliz tilida ham don deydi. Don degani bajarib bo'ldim, bo'ldi degani. Qornim to'q degani ma'nodan don deydi. Yoki masalan don o'zbekchadagi don ya'ni ichi puchmas, to'liqda qovagmas, don nimaga o'xshaydi. Hatto yerda haligi do'nliklarni ham di deyiladi yerda. Tanani ham di deydi. O'shanda dengi bor-ku, nima? Dengi nima degani? D tana eni ketmaydi, ya'ni o'shanga moslashgan, sementda eni moslashib qolib qolmasa, ya'ni o'sha tanaga qo'yimi, molmi o'shanga mos ravishda ekvivalent DN, ya'ni tanaga moslash en GI, ya'ni qo'lda ketadi yoki İspan tilida DN ero er ketishi o tushishi tanani borish kerak emas tanani uni ketadi dinero dengi yoki bo'lsam biz o'sha dini hayvon nimani daraxt tanasini ham tan deymiz-da tana deymiz-ku biz tana ham deymiz dana ham deymiz biz endi qarang o'sha tanga hayvonni o'sha qo'ydimi yo'mi oldi taniga yarasha ekvivalent oltinmi qog'ozmi pulmi qilsangiz tanga bo'ladi. O'sha tangaga yarasha. Nechta buno tanga 3ta ekvivalent qog'oz yoki metal nimalar, parchalari. Demak, 3 tanga deydi. Tanga 3 deydi. Mash qo'ydi taniga 3ta deydi. Ya'ni 3 tanga bo'ladi. Tushundingizmi? Tanga qaydan qilsa, tenge yoki aqcha. A harakat h qo'lku. Ch kichkina narsa-ku ch. Men aytdim, soch deyam aytdim, yo'q cho'lda soch bo'lsa kichkinasi o'lib qolgan uchun cho'l dedim. Che kichkina degan chiquita, chumoli, chimdim,
Bakaza. Endi qarang, chiroyli nima aytgan mana nimaligini. Chir, chi mayda narsa, sochga o'xshagan kiprigida chiqqan chir. Oy, oy ko'zku. Oy, ay ko'zku. Bilasiz, oy pisan joy, oy ko'z. Chunki dengizga o'xshatadi ko'zni. Oyga ham o'xshatadi, oy, xuddi dengiz. Ye, daryo, ye quyilib to'layapti 15 kunda. Yana 15 kunda nima? Xuddi daryolar oqib dengiz to'lib, yana quruganga o'xshagan, o'shaning uchun oy deymiz. Ko'zni ham oy deymiz, chunki undan ham yosh oqadi-da. Xuddi daryodan aksincha bo'ladi endi. O'shaning uchun aymas ya deydi masalan rus tilida. Chunki u birinchidan nimani tilidan, qog'ozdagi yozuv tilidan qaram-qarsa simmetrik, antisimmetrik juda ham qiziq. Ha nima keldik? A ko'rdingizmi? Tanga, dinero Ahça demek ahça ahjon. Je on. Şuna trik narsa je deyiladi. Jivoy narsa, lubay narsa. Je bor joy bu. Je je bu chujani o'sha hayvonni nima qilgandagi ovozi o'shaning uchun jivoy, jajda, jarka hammasi energiya bilan bog'liq. Tushunarlimi? Tushunarli. Endi yana nima? Ko'ryapsizmi? Men nima yozib olganman, dinga kelaverdik-da, o'sha din tushunarli, d to'liq degan ekan. Masalan, to'liq zich degan dono, d on, a, to o. Ya'ni to'liq uni bilimi hamma sohasi bo'yicha. A bilimli, dono, aqlli butun boshqa-boshqa kategoriyalar. Aqlli kim, bilimli kim, dono kim. Masalan, bilimli bo'lishi mumkin. Mana hozirgi olimlar bilimli hammasi. Nimaga? Juda ham uski savollar juda ko'p narsalarni biladi. Masalan, o'taligi o'zining kichkina sohasida uski, ya'ni tor sohasida juda bilimli bo'lib ketgan, Nobellar olishadi. Ular bilmaydiki, ertaga o'sha qurolni o'z bilardi, shu bomba bo'lib minglarni, millionlarni o'ldiryapti. Tushunarlimi? Endi u bilmasa u faqat bilimli, aqlli ham emas. Endi u agar o'shani hech bo'lmasa shu hisob nimani ajratadigan bo'lsa, shu bo'lsa aqlli, ertaga o'zimga nima bo'lmasin, aniq bo'lsin. Agar bu narsalar men nafsim, kichkina bir nafsim bo'lsa, bor yo'g'i, bitta qosobdan ovqatim, qonim to'yadi, men olim bo'lsam, odamlarga ko'proq nima yordam qilishim kerak degan haligi beruniylarga o'xshab o'ylaydiganlar, ular donolar ular, tushundingizmi? Hech men doim solishtirib ko'raman o'sha beruniylarni hozirgi olimlarni. Hozirgi olimlar agar Nobel beraman desangiz, farqi yo'q, nechta odamni o'ldiradigan quroq qilsangiz ham. U atvesini olmaydi, javobgarligi yo'q. Javobgarlik bor, insoniyatni taqdir bilan javobgarlik bor beruniylar ular. O'shaning uchun faqat astronomiya, filosofiya yoki matematikani o'rganmasa, dorishunoslikni ham o'rganib, dorilar 100 dan ortiq minerallarni, dorivor moddalarni ajratib olgan, 100 dan ortiq. Qisqasi, bu o'ylashga arziydigan, o'shaning uchun kecha din va olimlar va dini olimlar o'rtasidagi gapga solishtirish haqida gapirganda bu juda ham muhim. Bu olimlar albatta u insoniyat taqdirini o'ylamaydida. Nimaga nima uchun degan savol qo'ymaydida, tushunarlimi? Qanday? Shuni men bilsam bo'ldi, qandayligiga javob topsam bo'ldi deydida. O'shaning uchun u natijasida u nima qilyapti, o'ziga ham unchalik qizig'i yo'q. A dini olimlar nima uchun degan savolga javob beradi ular. Tushunarlimi? Agar bugungi eng zo'r olimga biz nima uchun dunyo yaratilgan degan savol qo'ying, birontasi javob bera olmaydi. Bundan javob yo'q. Tushunarlimi? Dunyoviy olimlar bu savolga javob bera olmaydi. Ming urinsin, yana ming yil harakat qilsin, javob bera olmaydi. Lekin qanday dunyo paydo bo'lgan deyishga javob topishga harakat qiladi. O'sha black hole deydi, ya'ni черная дыра дирусасы, ya'ni qora tuynuklar. Men shu bo'yicha ham shug'ullandim. Chunki men o'sha tilshunoslikni boshlashdan oldin inson bilan hayvonlarning farqi, advantage qo'liga keldim oxiri qarangda. Bizni dunyo bilan boshqa dunyolar bilan farqi. Tuynuklar haqida nima qilib? Hammasi bo'yicha inson psixologiyasi, bular hammasi men fundamental noldan boshladim. Men umuman bironta tilshunoslarda o'zi bir pichoq ilinadigan hech narsa yo'q o'zi. Gap sotish xolos, to'g'risida. Men ochiq aytaman, agar birontasi pretenziya bo'lsa, menga chiqib turib, mana bu tadqiqotingizda mana bu yeri logikaga to'g'ri kelmaydi desin.
Yani özüm kolum bilen, gözüm bilen kulağıma empirical təcrübəyle ötkəzdim. Oşan üçün hazırca həmin əsəgə hiç kim xərçini məqlamda şey doğru. İqtisadiyyatda gəpir etkin gəplərim ben doğru deyip soplayım ben. Kaçan ki, əgər mənim hatayımda doğru deyip, buna da oşa Allah qolub çıxıb durub tanqıd qısa, ondan ne demek etdiyib? Ya ki, oşa Kuşarbayev, ya ki, oşa neştiyen deputatlar var. Buna da çıxıb, iqtisad fənləri, doktorları var. Başqası bu, onlara fən yox. Həməs propaganda var. Uşan üçün açıq-açıq tanqıd qılıb. İqtisadiyyat deyən fən yox, tarix deyən fən yox, tilşnasıq deyən fən yox. Ümumiyyə gümandir fənlər yox. Bu, 200 ildən artıq propaganda maşinəsi. Bu, miyəni yuvuş. Yəni, uşan üçün diplom barlar, sələ, nəmə qəməklər, o, min iqtisadiyyat fən bu içi, bu, bu içi. Mənə hazır mən tilçi, Cihangir Ünyan ismi. Master. Yani bakalavr Samarqandda tugatdim, bu yerda master. Hozir tortdim, bironta bola bor shunaqa desam, yo fors, yana forsizmga keladi. Masalan, Navoiy bo'lmaganda o'zbek tili bor. Ha, Navoiyning nima aloqasi bor u? Yaqindagi bu narsa. Navoiyning umuman tilshunoslik aloqasi yo'q. Ya'ni Navoiyni til bilan bog'lashni ham kerak yo'q. Navoiyning davrida ham undan oldin ham turkiylarning tili bo'lgan. Faqat İslam kelgandan keyin, kelganda ham emas, İslam qayta reforma bo'lib kelganda Muhammad payg'ambarning nimasi bilan kelgani bu boshqa. Lekin İslamdagi hamma terminlar ham turkiy, u avvaldan bo'lgan. Xristiandagi hamma terminlar ham turkiy, avvaldan bo'lgan. Yudizmdagi ham. Rost shunday bo'ladigan bo'lgandan keyin, o'sha İslam qayta kirib kelganda yangi İslam. Agar o'sha epizodlar bor, Buxoroga kelganda haligi Misdan temirlarda abi bir narsa haligi kirib kelgan o'sha nima ayollarni figuralari chizilgan eshiklarda bo'lgan o'sha paytda qilichni urganda qilich sinib ketgan. Shunaqa chiroyli, shunaqa madaniyat yuqori, qanday qilib ularga madaniyat o'rganamiz? Chunki bironta bosib olgan nima bosilgan territoriyada o'zini madaniyatining yuqoriligini ko'rsatish kerak. Tushunarlimi? Aksincha emas. O'shaning uchun jahli chiqqan haqiqatda ham, chunki bu Buxorodagi madaniyatni ko'rib, chizmalarni ko'rib, lekin u dinga to'g'ri kelmaydi, ayollar rasmi. Til ham bo'lgan, literatura ham bo'lgan, adabiyot ham bo'lgan, hammasi yonib ketgan. Chunki ular xuddi hozir Yevropadagi o'xshagan ochiq demokratik nimalar bo'lganda, yozuvlar ham mo'r seksual so'zlar bordir etdi, yo ayollar tanasi haqida gap bordi, chunki eshikda mana o'sha tarixchilarni dokumentalni nimalarini o'qinglar. Kelib qilichini urgan nimaga eshikka, chunki ayol rasm bo'lgan, misdan qilingan, o'yib qilingan. Demoqchimanki, hammasi yo'q bo'lgan, qog'oz yonib ketgan. Temirlar yo'qotgani qog'oz yonib ketmaydimi? Tili ham bo'lgan. Faqat Islom dini keyingi o'sha yangi reforma bo'lgan Islom dini, reforma bo'lgan arab tilini nimasini mentaliteti fors tili orqasi kelgan. Nima uchun fors tili orqali kelgan? Chunki forslar arab tilidagi yo'q tovushlarni, nuqtalarni o'zlari nima transformatsiya qilgan. Biz tovushlarni forslardagi tovushlar yaqin-ku arablardan butunlay boshqacha. O'shaning uchun biz fors yozuvidagi kitoblar orqali o'rganganmiz islom dinini, keyingi o'sha reforma bo'lgan va bu mana shu fors tili bizda asosiy literatura tili bo'lgan. Tushunarlimi? Yozishmalar diplomatiya tili bo'lgan. Tushunarlimi? A Navoiy yana o'sha narsani tiklamoqchi bo'lgan. U yo'qdan qilgan, yo'q, bo'lmagan gap. U qo'yinglar bunaqa narsalar. Navoiy o'zbek tilini boshlagan, bo'lmagan gap. Turk tili hech qachon yo'q bo'lmagan. Janglarda, harbiylarda o'sha hamma harbiylarni ko'ring, hammasining turk tili bo'lgan. Umuman fors tilida bitta so'z ham ishlatishmagan. Tushunarlimi? Fors tili faqat chiroyli she'rlarga, chunki arablardan kelgan-ku chiroyli nimalar, boshqacha nimalar naqa qilish. O sulton keldi, ton keldi. Hozir ham u nima o'xshayapti-ku. Shuna paxtachilik mentaliteti kelgan, tushunarlimi? Men aytdim, mana shu tilshunoslikni nimasidan tushunmaslikning orqasidan Chingizxon bilan Xorazm shoh qanaqa bo'lgan, tarixni o'zgartirib yuborgan, tushunarlimi? Qisqasi, bizni tilimiz har doim bo'lgan turkiy til va u juda ham qadimiy. Ko'chmanchilar tili men turk tili, inson tili deganimda u butunlay boshqa narsa. U hech qanaqa millatga bog'lanmagan. Turk degani tur bir joyda tur, ke uni inkori, ya'ni turma degani, ya'ni ko'chmanchi degani. Bunda turk men aytgan inson tilini yaratilishida
meta til, meta language desam, hozir bu meta meta language gutageshchi deya tushunchilar. Meta language gutageshchi master degree. U Samarqandda bakalavr o'qigan, a bu yerda master o'qigan meta language gutageshchi. Çünkü bu narsalarni ham o'rgatmaydi-da. Meta language juda ham muhim narsa. Meta language degani bu asosi. Masalan, biror narsani ifodalamoqchi bo'lsa, describe qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu shokolad desangiz, shokolad nima? Mana hozir sindirdim. Shokolad nima desangiz, shokolad jigarrang, kakaodan qilingan va shakardan qilingan bir narsa bu narsa deb turib describe qilinadi. A u shakar nima desangiz, yana u shirin bir narsa desa, a shirin nima? Ketaveradi. Buni lingvistikada doira muammosi, ya'ni circulation problem deydi. Ya'ni u tugamaydi, ketaveradi. Agar kompyuterga buyurib qo'ysangiz, o'shaning uchun kompyuterga ovozli savol bersangiz, Siri'ga yoki bo'lmasam, Rusiyada nima deydi, bilmayman. Savol bersangiz, u aytadi. Yana aytsangiz, yana o'sha narsani qaytaraveradi. Chunki tushuntira olmaydi, chunki uni describe qilish uchun bu so'z, bu so'zni describe qilish keyingi so'z tugamaydi. Chunki bu asosi yo'q. Bir-birini faqat describe qilar xolos. Kompyuter tilida o'shaning uchun raqam bilan baholaydi. Xuddi telefon nomeringiz bor, uyda nomeri bor, IP nomeringiz borganda shunaqa meta language o'sha asosini deb belgilab qo'yadi, tamom. O'shinda to'xtaydi. Hozirgi men taklif qilayotgan yangi nazariya bu asosliligini ko'rsatadi, tabiiyligini ko'rsatadi. Oxiriga kelar, buni oxiri bor. Buna circulation programma nima muammo bo'lmaydi. Tushundingizmi? Va hokazo. Din yana davom etaylik. Demak, D to'la bo'lsa, o'shancha oydin. Oy to'la bo'lgansin, bo'sh joy qolmaganda oydin deymiz. Tushunarlimi? D in. In nimaligini aytdim, on nimaligini bilsa, an teskarisi na Rusiyada nima, ana O'zbekistonda nima, hammasini aytganman. Under nima, in nima, hammasini tushuntirganman. Bu juda ham anaqa qisqa. Demak, in degan unda oy D to'liq yoki tana in unda tanasi to'lgan yoki to'liq degan. Din degani endi o kitob nuqtai nazaridan, ta'limot nuqtai nazaridan qarasangiz, unaqa shaklan to'liq emas, semiz emas, ma'nosi semiz, ya'ni kompleks, ya'ni to'liq ta'limot. Nima uchun din to'liq ta'limot? Din nimani tushuntiradi? Dunyoni paydo bo'lgandan uni yakunlashtirishgacha. Siz fizikani o'rganasizmi, literaturani o'rganasizmi, psixologiyani o'rganasizmi, bironta nima bo'yicha doktorlik qilasizmi, siz hamma narsani o'rganmaysiz. Bu bir qism, ya'ni epizod. Borliqda bir epizod xolos. A din boshlanishidan yakun topgungacha o'rgatadigan to'liq, kompleks ta'limot bo'lganligi uchun D in din, tushunarlimi? Bu yerda hech qanaqa muammo yo'q. Juyutlar ham din deydi. Haligi juyutlarda ham agar biror narsa sud qilmoqchi bo'lsangiz, din to'yira deydi. Ya'ni din to'yira degani dini nima to'yira endi bu muqaddas kitobi. Shu bo'yicha nima qiladi? Ular nimaga bormaydi? Oti nima? Kortga, ya'ni sudga borishmaydi o'zlarini o'sha Qur'onda guvohligida o'zlari diniy sud qilishadi. O'shanda din to'yira. Din juyutlarda ham, arablarda ham, bizda ham. Chunki uni kelib chiqishi bir xil. Da in tamom masalan. Qisqasi mana o'tgan nimalarimda baxt bilan saodatni misol keltirgandim-a? B axt. B bo'lmoq dedim-ku. Axt demak a harakatga x qo'l t shaklida daraxt t bo'ladi, to'g'ri bo'ladi, vertikal. Bunday qilsangiz axt qilgan bo'lasiz. O'shunga erishganingizda baxt bo'ladi. Endi aytadi, shaxti baland deydi. Sh tana-ku. Tanani axt qilishi kim bo'lishidan qat'iy nazar. Tanani ahd qilishi baland, ya'ni o'zim o'sha narsani qilaman deyapti, tushunarlimi? O'shanga erishganda baxt bo'ladi. Masalan, mana qizga uylanamanmi, uylandimmi? O'sha uylangan kuni baxt deb, bir oydan keyin mosh baxtli bo'lmas. Moshina olaman dedi yoki bo'lsa iPhone olaman dedi. Ahd qildi o'ziga. Men ishlasam, moshina olaman, Rossiyaga borsam, ishlab keldim, moshina oldi. Ahdiga yana narsaga erishdi, baxtli bo'ldi. Lekin yana u tirikchiligi yana tikman, chunki ishsizlik yana o'sha yana boshqa nimani ahd qilishga to'g'ri keladi. Saodat bu S ilonning izi yoki daryoning izi, lekin ovoz ilondan olingan. A harakat yoki davomiylik. Odat bo'yicha, ya'ni urushami osmonimiz musaffo, qornimiz ochmas, har ota-bobomiz ham yashab kelgan, bolalarini boqqan
5-6 7 10 ta balasını uylagan joylagan. Biz ham o'sha narsani qila olsak agar qorovul bo'lib ishlaymizmi, boshqa ishlaymiz, bemalol odamlar uylagan-ku balasi. O'sha saodat. Agar o'shunaqa narsa qila olmay qolib, panikaga tushib qolsa, u saodat emas, odatdan boshqacha bo'ladi, tushunarlimi? Yo'qotish bo'ladi. Chunki saodat bu uzoq muddatli va bir maromda hayotni kechishi bo'lsa, baxt bir narsa. Endi ahd desa, demak, kishi tana ahd qilsa, shaxt bo'ladi. U shaxt bo'ladi deydi. Agar ahd qulini tikka qilib bunday qilish bo'lsa, endi o'sha narsani qilmaslik vaqt bo'ladi. Shu vaqt bo'ladi. Tana qilish shart emas, endi qulini ko'tarish ahd bo'ladigan bo'lsa, uni teskarisi vaqt bo'ladi. Tanani shaxt shaxti bilan bo'lmasa shvax bo'ladi. Shvax degani nemis tilida old germanda slabiy, zaif degani. Endi zaif degani nima degani? Z is a harakat. Men haligi daryolar endi kelishi, daryolar kelib dengizga qo'yilishi, bardanam daryo keladi, bu tomondan daryo keladi, arlar keladi, arlar keladi. M bo'ladi. Ega bo'lgan joy mar dedim. Yoki mor dedim. O'shuncha mari. U ilgari Kaspiyni oldi bo'lgan turkman. Yoki KS markaz. Endi suv o'rniga odam yig'ilsa, mar bo'lib oqib kelsa-da, z to'xtasa, davom etish K bo'lsa-da, ya'ni K bo'lgan uchun nima bo'ladi? Inkor kaz bo'ladi. Endi undan ham o'tib ketsa, z davom etsa, za bo'ladi. Shahardan chiqib ketadi. Za perelim, za holmi deydi, ya'ni dumman orqasi deydi. Izin davom etib ketishi. Tushunarlimi? Juda ham qiziqda bu. Shunaqa izin davom et. Izini uzunligi ham, yotish ham. Masalan, tikka turganda ko'p iz qolmaysiz-ku oyog'ingiz izichida. Agar yotsangiz, izingiz yana qaytadi. Bo'ladi. O'shaning uchun za bo'lsa, yotgan bo'lsa, za if i tikka turgani f yiqilish degandim-ku. Zaif, zaifa degani ko'pincha ayollarga nisbatan ham ishlatiladi, ya'ni pastda yotadi degan. Agar if yotikka, f yotish bo'lsa, if degani yotikka yo yiqilish, yo bironta loyihani o'ylasangiz, yo amalga oshadi, i bo'ladi, to'g'ri ketadi, davom etadi, i продолжение ham-ku. F bo'lsa, u yiqiladi, ya'ni amalga oshmaydi. O'shaning uchun if degan narsa bu condition, ya'ni shartli yoki unday bilan programmalashtirishda ham borda if bla bla then nana deydi, circular operatsiya deb. Demak, if yoki degan ma'noni bildiradi-da, yokini o'zi nima bilardi? Ye suvning ikkita tomoni-ku. Agar yedan keyin o bo'lsa, tepaga qara degani, yeni tepa tomoniga qara degani. Tepa tomoni ikkita, ikkiga bo'linyapti. K bo'lishku kesish, inkor qilish yoki kesish. I bitta i ni o degani, masalan y-ni y debni ikkiga qarab ketsang, yo ki desa k qilib i-sini bittasini, yo bu i yo bu i degani. Endi uni boshqacha qilib etsangiz, i joyida turish joylashiladi-ku. I yoki bu i yo bu ili ruscha bo'lib kelyapti. Yoki ili bitta narsa, tushunarlimi? Demak, if turish yo yiqilish bo'ladigan bo'lsa, k if umuman bu so'z absurdiyana yo'q. Unaqa ikkilanish yo'q degani. O'shancha s ilonning izi bo'ladigan bo'lsa, yoki o'sha qoida, ketma-ketlik qoida, rule degan ma'no bo'lsa, if yiqilish yoki nima qilish, noma'lum narsa bo'lsa, yo bo'ladi, yo bo'lmaydi bo'lsa, kif unaqa yo bo'ladi, yo bo'lmaydi, faqat bo'ladi. O'shaning uchun skif degani bor-ku bizni bobolarimiz skiflar deyishadi-ku, kurganlar bor, o'sha kurganlar oltinlar yashirgan butun Yevropani nimani arablari bu yog'i Yevropani hamma yerda o'sha ishg'ol qilgan skiflar qadimiy. Skif degani, demak, yengilmas degani. If bo'lmaydi, yo bo'ladi, yo bo'lmaydi emas, faqat yengadi. Tushunarlimi? Mana skif so'zining etimologiyasi. Biz davom ettiramiz, bu juda ham qiziq narsa. Men yana bunaqa savollarni berishni davom ettiraman. Yana men sizlarga yana bitta narsa aytaman. Nechta odamlar hozir multimediani o'rganyapti, veb dizaynerni o'rganyapti. Davayte loyihalar qilinglar. Kimdir multfilm qilsin mana shundan, men aytgan narsalardan. Mana bu foydali narsa. Men kerak bo'lsa, agar arziydigan bo'lsa, men pulini to'layman hattoki. Tushunarlimi? Mana trollar qo'yishadi. Trollar bitta she'rcha yozib qo'yibam, chiroyli haligi figuralarni, gullarni, nimalarni qilib
Photoshop'ta bir nesil akıllı şahar, başka akıllı şahar. Kaç adamlar trollarla işlemeye atıttı. Bana живой proyektlerle işlediğilerim var mı? Minam pul verişim mümkün. Fakat erzidiğin iştikliyle. Televizyonun kerebusu veririz. Kerebusu Uzbek Discovery Channel'ını açarız. Yani Uzbek Discovery kanalını açarız. Maşı yengiliyle. Tildi payda buluş hakkında. Dünya hala kama gönderseniz biz живой kursatamız. Bunlar PR kılışı bir attı. Hiç nesil yok narsalardı. Yok narsalardan. Ali bolta şurva akılışı dünya kursatı bir attı. Mene hakiki proyektilerge. Men kerebusu şu diputatlarım işlediğine nesil akıldım. Mene sizlerge hakiki proyekt. Bir yılda Uzbekistan'da Rusya derecesinde matematik oğlum sıfatı da eğitemem dedim. Matematik oğlum. Dünya derecesindeki matematik fizik oğlum. Men işlerim Japonya, Avustralya, Avrupa'nın hemen top üniversitelerde, Amerika'da her doğum beni çakırışken bilişken şu fizik, matematik dünya derecesindeki oğlum sıfatı da men sizlerge pırdılak atılamam. Davayt uşunu kılıyla, meyatken kılıyla. Koyla şu meselanı. Yani korrupsiyonerlerde keçiriş ve pulunu alıp geliş şartı bile. İnvestisiya kılışı Özbekistan Üniversitesi. Mülkdar bolsun. Açıktan açık Forbes'larga çıksın. Uşağlarda nomini HR miydi korkuşan. Uşağlarda familiyası açıktan açık Forbes'larda çıksın Özbek milyoner. Hiç kim köylemezsin. Akıllarda oldurdu milyardını 2 milyar kıldırsın. Zor mütehassılarda koyup. Hazı korkuşu birinciden. Hemen alıp gelmeydi. Alıp gelirlerden bürünün nomadan. O alıp gelgen kıgendirmek işlep çıkar etken sahaga bronta başka investor diye yaklaştırmıyor çünkü öte sıfatsız, öte akılsızla işle yaptı. Fakat izolyat sakalar da olur, başka kadar kırmaz diye. O şu anda kanca kımmat gibi bu sene sıfatsız nersesini o şiddetli Özbekistan'da gelip, çetli işlep gelip, ola uğruş gerek. Ulan pul tutup da yani çirke uğruş gerek. Akıl işler değiller endi. Matematik, oğlum sıfatla eğitip ben. Sizler gokşakan bla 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 mez. Çünerliyim mi? Benim fahtımam yok. Eğer alışamam diysem, olaşama har bitirlerim ya. Gaplarının yarışı yapışı. Şimdi prezident bulamadığı adamı yerine koyup koyamam. Gapka hem kerebisi yeterli nümen var. Tilçilerde yok tıl var diye çıkayım diye. Ben onunla vaktim yok. Ben davaydı. Kelişeylik. Kıleylik şunlar sen. İkinci. Yaşlarca diplom beri var ile. Onlar üniversite. Sizlerden demek gitti. Ben de kılıyla. Ama üniversite, o tanımlarda sahalar var. O şey sahanın mutakasileri. Top open üniversiteler var, yani online üniversiteler var. Uşlarkını Özbekçeleştirsin. Kutup oturmasın. Ben birinci kandidat nauk bugün peytimde ne demek beni disertasyonu ama uşa peytte uşa kompüter yazardı. Diskini soramaya yaptı degen ben vaktagiler. İrtege bunu özler kiin skaner kılıtır kritişke doğru geledi bibliotekelerge dedim. Uşa narsa hakikaten bu oldu. 21 yıl oldun distansiyonu abrazovanı boyunca Kanadalılar iş ontırgenme Özbekistan'ın geleceği maaşı, distansiyonu abrazovanı yapalım. Biz bolla akıllı, biz de lekin maddi imkanlarımız çigerilenge. Eğer uşağına masal ve talimizde hemen okusak dünyaya geliydi. Ular düşüngen, biz de deputatlar, biz de oğlu talim, yengisi hem eskisi hem düşünmeydi. Yengisi bağırıp durup, hiç derse kellesi bum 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 bağırıp durup, prezident de, ne mege abi, şıp seni vazifen, prezidentin nümesini nazarat kılışın partretini. İyi, biz ne mege? İkonlarga sığınamız mı yana? Aldın nimaga Karimovga, onu aldın Brejnevga, yana kimga? Yana ertaga boshqasi bo'lsa, portret almashtirish bilan ora bo'lamiz mı? Aqlingizni ishlating, ishlang o'zingiz funksiyangizni bajaring. Siz hammaga Telegramdami, emaildami, faksdami yuboring. Davayti top universitet resurslarini o'zbekchalashtiringlar-da va onlayn resurslarga qo'yib qo'yinglar. Bo'ldi eski 20 yillik, 30 yillik, 40 yillik, 50 yillik eski programmalarni o'qitaverish. Kerak yo'q. Tamom masala. Onlaynga o'tkazaylik hammani. I bepul. Sizlardan nima ketadi? Auditoriyalarni band qilmaydi. O'qituvchilarni band qilmaydi. Qo'yib qo'ygansizlar, u onlaynda bir kishi o'rgansa ham, million kishi ham, dunyo o'rgansa ham baribir. Bo'ldi. U Rossiyada yurgan gastrobayter ham o'rganadi, ishdan kelib. Amerikada ham, Koreyada ham 1 dollar jo'natadi, keyin 2 yil, keyin 5 dollarga 3-4 yildan keyin u diplomli bo'lib ishga kiradi. Tushunarlimi? Qalilar shuni o'sha 5 yilda Yevropa darajasiga chiqamiz dedim. Intellektual markazga aylantirmaslikka iloji yo'q bizda. Mahsulotni biz konkurentaspособный mahsulot ishlab chiqargan taqdirimizda u o'sha materik markazidan ikkita davlatni kesib o'tish ham mayli. Materik o'rtasidan suv yo'llariga chiqqungacha o'sha konkurentligini yo'qotadi. Ya'ni biz bu bo'yicha bozorimizni topa olmaymiz. Faqat aql bozorini nima qilamiz?
biz babalarımız egallagan bizim bozorimiz o'sha aql bozori. Prostitutsiya maqul bozor emas. Uyalinglar. Nima oqsochni o'qitishimiz kerak deb bittasi aytardi, bittasi go'sht ko'p yedi deb bittasi aytardi, yana bittasi prezident portretini ilmayapsizlar deb yangi oliy ta'limimiz. Va, odam jinni bo'lib qolmaganiga rahmat deylar. Men u davlatni oshib ketish kerak bu narsa. Aqlli odamlar ko'rib turib, eshitib turib Dalinas oshib o'zi bir marta infarkt bo'ldim. Infarkt bo'lib qolmaganiga xursand bo'linglar. Tushunarlimi? Bu tomoshaku bu. Вообще ahmoqlik-ku bu. Давайте. Bo'lmasa vijdonlaring ozgina bo'lsa, deputat menga nima kerak bo'lib deputat bo'lib uxlab o'tirish. Men hech narsa qilmayapman deb turib, kishi klan boshiga aytinglar. Qo'yinglar men endi oxiratimni ham o'ylay, O'zbekistonni qanaqa ahvolga solib qo'ydi akalar, kelinglar deb turib chiqib ketadigan bitta vijdonlar qani nima qilsa. Xushorbayevdan ham men juda ham jahlim chiqadi. Nimaga u ham melki narsalarni PR qilib turib, yana uyalmasa hamma sovqotni muzlab yotdi o'sha paytda haligi u yil odam bo'lganda. Hamma tutundan o'lib yotibdi, yangiliklar chiqib yotibdi, sovuq ko'chaga odamlar chiqib yotdi, tirjayib turib, xuddi bir narsa qilib qo'ygandek-da endi. Chunki u roliga shu darajada ishonib ketganki, haligi nimalarda bor, o'sha show biznesda bor. Men rolda o'ynamayman, rolda yashayman deb. U yashashni boshladi-da u, tushunarlimi? U haqiqatan o'ziga ham ishonib ketdi-da, u haqiqatan shunaqaman shekilli deyapti, tushunarlimi? Endi Do'stov haqida ham gapirmay qo'yaylik. Endi Alaqulov haqida ham gapiraman. Alaqulov agar u strategiyasini ko'rsatsa, yo men aytgan strategiyalar olsa, men aytamanki, ha bu seriozni emas. Hali u seriozni emas. Hali u korrupsionerlarni ajratib qana qiladi? Faqat bitta yo'l bor, kechirish xolos. Baribir shunga keladi. Qo'ymaydi ham agar siz o'sha partiyani tuzganingizda ham ko'tarilganingizda ham qana qilib ajratasiz? Spetsialni ular qilganki, o'sha 30 yil davomida Sovet parchalagandan beri hammani korrupsiyaga aralashtirish maqsadi bo'lgan. Faqat menga o'xshab qochib ketganlar korrupsiyaga aralashmagan bo'lib, men ham aralashganman, men ham qora olganman, ochiq aytaman. Men o'shda bo'lsam, men ham hali ham qora olayotgan bo'larman, chunki yasha olmas, bora olmasdan. Demak, meni ham qomardilaringmi? Qorovul ham korrupsiyaga aralashgan, u ham bir narsa o'g'irlagan. Oddiy o'qituvchi ham bir narsa o'g'irlagan. Bu korrupsiyaga qarshi kurash, bu yo'q narsa bu. Korrupsiyani kechirib turib, faqat yangi mexanizm mexanizmni almashtirgan, ya'ni bironta loyihani amalga oshirish instrument va mexanizmlar. Men ikkalasi haqida gapiryapman. Men urushish, revolyutsiya qilish, to'polon qilish kerak emas bu narsalar. Bo'lmaydi bunaqa narsalar. Qolaversa, vaqt ketyapti. Xitoyga qarshi biz turkiylarni birlashtirish haqida oldindan aytib kelyapman. Ozarbayjonda ham shu plan ichida. Mana ko'rasizlar, oxirida Ozarbayjonning foydasi hal bo'ladi, ko'rib turamiz dedim. Endi kecha bugun nimada Shayxuddin va shunga aloqador nima ota nimaga Erdo'g'onga aloqador bir maqola qilgan ekan. Men aytdimki, shunaqa men buni aytib kelyapman. Shu turkiylarni imperialistik anaqasini past pushlayapti. Chunki Xitoyga qarshi faqat turklar turishi mumkin. Turk devorini o'sha Dalniy Vostokdan avvalgidek Yevropagacha turkiylarni nimasini kuchaytirmoqchi, bu birlashtirmoqchi degan ma'noda yozsam, ya bo'lmagan gap. Qanaqasiga nimadan qutulib bu narsaga tutilib. Nimaga? Hech qanaqa bo'lmaydi. Bu bo'lgan emas. Masalan, birinchi jahon urushida nemislar yutqizib, na ularda ekonomikasi bor, reparatsiya to'lash kerak. 100 mingdan qanchadan ortiq askari bo'lmasligi kerak. Og'ir industriya, harbiy industriyani rivojlantirishga ruxsati yo'q. Shunaqa patcha, inflyatsiya 1 million-millionga chiqib ketgan. Hech eng qashshoq mamlakat bo'lgan. Birinchi jahon urushidan keyin Germaniya 30-chi yilgacha keyin Gitlerni qo'yishtirib, qarzlar berib turib, keyin unga shiorni berib, men bu shiorni aytdim-ku, haligi ong osti qurilmasi, o'rnatmasi, bu juda kuchli qurol. Kechagi nimani ko'ringlar, nima deganligini aytganman. Shuni shu qurolni ham berganda, psixologik qurolni ham bergan. Biz arenatsiyamiz, qolganlar untirmench, bizga xizmat qilish kerak, shuni ishontirgan. Hattoki olimlar ham, kompozitorlar ham dunyoning eng Yevropa agar eng taraqqiy etgan mamlakat bo'lsa, o'sha paytlarda o'shani eng madaniyatli, eng bilimli odamlari ham o'sha natsistlarning g'oyasiga. Ba'zan natsist nima qilgan? Ular dushmani, bu yerdan kommunist ularda dushmani. Ikkita dushmani bir-biriga urushtirgan. Ha bu g'arbliklarga turklar ham, xitoyliklar ham kerak emas. Bir-biriga qarshi qilish mumkin xolos. O'zlari urushganda unga turklar urushsa yaxshi ularga. Va hokazo. O'shaning uchun bitta mantiq yo'qda. Mantiq izlasangiz topasiz dedim. Shayxuddin ham yana keyin yozmadi. Mayli, davom etamiz. Chiqishlar. Albatta.